Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Shayxon Tohur tumani, Beltepa mahallasida joylashgan. Orientirimiz Bek Osiyo kafesi bo'ldi. Uyimiz 4 qavatli novostroykaning 1-chi va tsokulli qavatlarida joylashgan. Uyimiz 2 xona, dupleks, 50 kvadrat metrga 50 kvadrat metr tashkil qiladi. Hozir men sizlarga kiruvishdan boshlab tushuntirib o'taman. Bu yerda kiruvish qatnov eshigimiz joylashgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonga mana shunaqa stroyniy mebel yasattirilgan. Kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa zal joylashgan. Uyimiz a'lo darajada ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mushi aboy ishlatilgan. Mana shu ko'rib turgan hamma mebel texnikalar qoladi. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzelga bo'lsa kafel qilingan. Hamma xonalarimiz ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Uyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilingan. Hamma xonalarimizga sifatli romla bilan birgalikda xavfsizlik panjaralari ham o'rnatilgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan. Hozir aytib o'tganimdek, uyimizning hamma mebel texnikalari qoladi. Uyimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bo'lsa spalniyamiz joylashgan. Joy egalari tomonidan pastki qavatimizga zina qilinmagan, lekin o'zingizlarning xohishingizga qarab, o'zingizlarning fikusingizga qarab xohlagan xonalardan pastki zina qo'ysangiz bo'ladi, lekin hozircha podest orqali pastki qavatga tushsa bo'ladi. Hozir men sizlarga podestga chiqib, pastki qavatimizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda podestimizda joylashgan, podestimiz ham mana shunaqa chiroyli qilib ta'mirlangan. Hozir men sizlarga birinchi qavatimizni ko'rsatib o'tdim. Endi men sizlarga tsokulli qavatimizni ko'rsatib o'taman. Uyimizning isitish tizimlari ham hammasi tsokulli qavatimizda joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, tsokulli qavatimizga faqat podest orqali tushiladi. Bu yerda tsokulli qavatimizni joylashgan. Xohlagan xonalardan zina qo'ysangiz bo'ladi. Bu pastki qavatimiz ham 50 kvadrat metrdan iborat. Bu yerda bo'lsa kotelniklarimiz joylashgan. Bu yerda ham bitta katta xonamiz joylashgan. Juda ham fayzli xonadon. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Hozir ko'chaga chiqib sizlarga mahallamizni ham ko'rsatib o'taman. Bu yerda uyimizning tashqarisidan ham bitta ko'rinishi, uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket hamma sharoitlar bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilingan. Bu yerda bo'lsa avtoturargohlarni ham ko'rishingiz mumkin. Katta yo'lga ham yaqin joyda joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.